Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda Xo'jobod tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining oldi sotish bilan shug'ullanib kelayotgan shaxs qo'lga olindi. Hozirgi lahamizda shu haqida so'z boradi. Haqiqatan ham mumaypul topish ilinjida o'zgalarning hayoti va sog'lig'iga katta zarar yetkazayotgan shaxslar ham jamiyatimizda uchrab turibdi. Ammo bunday shaxslarning xursandchiliklari uzoqqa bormaydi. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan bunday razil kimsalarga qarshi tezkor tadbirlar va reydlar olib borilmoqda. Ularning sa'y-harakatlari natijasida bunday zahri qotil savdogarlari qo'lga olinib, ularga nisbatan qonuniy javobgarliklar belgilanmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda Xo'jobod tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida Xo'jobod tumani hududida joylashgan avtobuslar to'xtash bekatida Xo'jobod tumanida yashovchi 1997 yilda tug'ilgan hamda Asaka tumanida yashovchi 1987 yilda tug'ilgan fuqarolar xolis xaridorga kuchli ta'sir qiluvchi Lirika nomli dori vositasini bir donasini 17 ming so'mdan jami 994 donasini 1700 AQSh dollariga sotgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan daliliy ashyolar bilan ushlandi. Shuningdek, fuqaro bilan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida ma'lum MCJga qarashli Asaka tumanida joylashgan dorixona omborida saqlab kelayotgan 3010 dona kuchli ta'sir qiluvchi Lirika nomli dori vositasini taqdim qildi. Ushbu dori vositalari kelgusida tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borishlik uchun xolislar ishtirokida bayonnoma orqali olindi. Mazkur holat yuzasidan esa aybdorlarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda tegishli choralar ko'rildi. Mazkur holat yuzasidan gumondor shaxslarga nisbatan Xo'jobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi 3 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida ushlandi. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. 2022 yil 25-sentyabr kuni ichki ishlar xodimlari tomonidan 994 yilga psixotrop moddasi dorisini sotayotib 1700 dollar AQSh dollari bilan qo'lga tushdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa fuqarolarga aytmoqchiman, u dori bilan bunaqa ishlar bilan shug'ullanmasligini, uni oqibati yomonligini, boshqa fuqarolarga ham zarari ko'pligini men shu yerda bildim. Ularga aytaman, pushaymonman, kechirishingizni so'rayman. 25-sentyabr kuni Asakalik bir tanishim bilan birga Ming dona psixotrop moddalarini oldi sotib qilayotgan paytimizda ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olindik. Degan aybimga to'laqonli iqrorman, qilgan ishimdan pushaymonman. Shu o'rinda O'zbekiston Respublikasi hududida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini savdosi yoki ushbu turdagi dori vositalarini o'tkazish kabi harakatlarni sodir etgan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida qat'iy choralar qo'llanilishi ko'rsatib o'tilgan bo'lib, fuqarolarimizdan ushbu turdagi harakatlarni sodir etmasliklarini so'rab qolamiz.